Manoqani. Birinchi sezon. Hamma qismlar. Qulay o'tirib olinglar, yeb ichgan narsa olib kelib olinglar va yoqimli tomosha tilab qolaman. Manoqani. Hammamiz ushbu multfilmni ko'rganmiz. Lekin qanaqa qilib bu gubka degani, qanaqa qilib boshiga oyna kiyib olgan, keyin tashi shar ishiribdi. Qanaqa qilib yengisi. Men bu jirdu qanaqa qilib musiqa eshitibdi. Qulog'iga emas ko'ziga taqib olgan naushnikni qanaqa qilib eshityapti uni qanaqa qilib manoqani hammamiz daraxtda pishgan mevalarni yeb ko'rganmiz lekin stop eshitinglar daraxt uzoq depustoy bo'ladi keyin undan gul o'sib chiqadi keyin gulli mevaga aylanadi nima shunda biz nima gullarni yeymizmi nima Kimdir telefon qotdimi? Alo, meditsan o'rta? O'rta, og'iz uyqunchi otdan bekor telefon qilding. Ertaga gaplashaylik, o'rta, iltimos. O'rta, sen jinni bo'lib qolganmisan, mabodo? Sen menga telefon qotsan, men senga telefon qotganim yo'q. Bo'pti, yetsin. Stop, stop, stop. Bir sekund vaqtingizni olaman. Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. Laykan bosinglar. Manoqani. Bu odam vaqtcha qoch bo'lmaydi. Voy, aqlli ishlatlaringni his qilib o'tirgandan ko'ra, sal bundoq yon taraf bilan bundoq qochib ketlaring bo'ldi. Qanaqa qilib siz maxsli bo'lishingiz mumkin bu odam? Savolli. Qanaqa qilib futbolkasini kiygan bu? Qanaqa qilib boshini qaranglar, buni qanaqa qilib siqqan? Bunga men bu teshigi qanaqa qilib? Qanaqasiga? Всем пока.